O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 7 may kuni Birlashgan Arab Amirliklari bosh vaziri o'rinbosari prezident ishlari bo'yicha vazir Shayx Mansur bin Zoid Al Nahyonni qabul qildi. Uchrashuvda ikki tomonlama amaliy hamkorlikning asosiy yo'nalishlari jumladan amirliklar investorlarni mamlakatimizdagi istiqbolli loyihalarni amalga oshirishga keng jalb etish, ularning faoliyatini tizimli ravishda rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Shu haftada davlatimiz rahbarining faol tadbirkorlik va innovatsion faoliyatni rivojlantirish uchun shart-sharoitlarni yaratish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori e'lon qilindi. Unda Respublika innovatsion rivojlanish vazirligining davlat xususiy sheriklik shartlarida hududlarda innovatsion loyihalar, startaplarni ishlab chiqish, sinovdan o'tkazish va o'zlashtirish, innovatsion faoliyat natijalarini transfer qilish va tijoratlashtirishni amalga oshiruvchi innovatsion g'oyalar, ishlamalar va texnologiyalar markazlarini tashkil etish to'g'risidagi taklifi ma'qullanib, asosiy vazifalari belgilab berildi. Mamlakatimiz prezidentining 7 maydagi iqtisodiyot tarmoqlari va sohalarga innovatsiyalarni joriy etish mexanizmlarini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq oliy ta'lim muassasalarida ilmiy ishlar bo'yicha prorektor lavozimi o'rniga ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektor lavozimi joriy etiladi. Respublika Fanlar akademiyasi ilmiy tadqiqot muassasalarining ilm-fan bo'yicha direktor o'rinbosarlarini bir vaqtda tegishli yo'nalishdagi oliy ta'lim muassasalarining ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektor lavozimlariga tayinlanadi. Oliy ta'lim muassasalarida innovatsion jamg'armalar va ilmiy innovatsion ishlamalarni tijoratlashtirish bo'yicha bo'linmalar faoliyati yo'lga qo'yiladi. 7 may kuni davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi agrosanoat majmui va oziq-ovqat xavfsizligi ta'minlanishi ustidan nazorat qilish inspeksiyasi faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Hujjatda mazkur inspeksiya uning huzurida tashkil etilgan agrosanoat majmuida xizmat ko'rsatish markazi hamda jamg'armaning faoliyat yo'nalishlari belgilab berilgan. Mamlakatimiz prezidentining 8 maydagi prokuratura organlari kadrlarini tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga binoan O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasining oliy o'quv kurslari O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi akademiyasi etib qayta tashkil etildi. Prokuratura organlari xodimlarida bilim va ko'nikmalarni, shu jumladan tizimli tahlil va tanqidiy fikrlashni, shaxsiy va ishchilik sifatlarini rivojlantirish va takomillashtirish, adolat hamda mas'uliyat kabi yuksak tuyg'ularni shakllantirish hamda mustahkamlashni ta'minlovchi xodimlarni tayyorlash, qayta tayyorlash va ular malakasini oshirish akademiyaning asosiy vazifalari sirasiga kiradi. 8 mayda O'zbekiston prezidentining inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi qabul qilinganining 70 yilligiga bag'ishlangan tadbirlar dasturi to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Unda bugungi kunda mamlakatimiz inson huquqlari bo'yicha 70 ta asosiy hujjatga qo'shilganligi, Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan ushbu sohada qabul qilingan 10 ta asosiy xalqaro shartnoma ishtirokchisiga aylanganligi qayd etiladi. Farmonga muvofiq, inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi qabul qilinganining 70 yilligiga bag'ishlangan tadbirlar dasturi, uni amalga oshirish bo'yicha tashkil etilgan komissiyaning asosiy vazifalari tasdiqlandi. Unga ko'ra, qonunchilikka va davlat organlarining amaliy faoliyatiga inson huquqlari va erkinliklari sohasi bo'yicha xalqaro hujjatlarga qo'shilish bo'yicha choralar yanada rivojlantiriladi. Inson huquqlari va erkinliklarga rioya etilishi monitoringi milliy tizimini takomillashtirish, bu borada ish olib borayotgan milliy institutlarning qonunchilik va huquqni qo'llash amaliyotiga xalqaro standartlarni tizimli joriy etish yuzasidan keng miqyosli tadbirlar amalga oshiriladi. Shuningdek, dastur doirasida bu yo'nalishdagi axborot ma'rifiy, matbaa faoliyati, ilmiy tadqiqot ishlari kuchaytiriladi. Davlatimiz rahbarining 11 maydagi qishloq xo'jaligini o'z vaqtida qishloq xo'jaligi texnikasi bilan ta'minlash mexanizmlarini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida tasdiqlangan tartibga ko'ra qishloq xo'jaligi texnikasini yetkazib berish uchun buyurtmalar portfelini shakllantirish ustuvor ravishda bir yilda 2 marta fevral, mart va sentyabr-oktyabr oylarida mahalliy hamda jahonning yetakchi ishlab chiqaruvchilari ishtirokida o'tkaziladigan hududiy yarmarkalar davomida amalga oshiriladi. Ixtisoslashtirilgan allergologik yordam ko'rsatishni takomillashtirish, uning sifatini yaxshilash va undan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirish, allergik kasalliklarga tashxis qo'yish va ularni davolashda ilg'or uslublarni joriy etish, sohada faoliyat ko'rsatuvchi tibbiyot muassasalarining moddiy texnik bazasini va kadrlar salohiyatini mustahkamlash maqsadida 11 may kuni mamlakatimiz prezidentining allergik kasalliklarni profilaktika qilish, ularga tashxis qo'yish va davolashni tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori e'lon qilindi. Ana shu maqsadlar ro'sini ta'minlash Respublika ilmiy ixtisoslashtirilgan allergologiya markazining asosiy faoliyat yo'nalishlari hisoblanadi.
O'zbekiston prezidentining 11-maydagi Federal davlat avtonom oliy ta'lim muassasasi, Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti MISISning Olmaliq shahridagi filiali faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi qaroriga binoan MISISning Olmaliq shahridagi filiali respublikaning ishlab chiqarish, sanoat tarmog'i uchun muhim ilmiy texnologik vazifalarni hal qilishga qodir yuqori malakali muhandis-texnik kadrlarni xalqaro ta'lim standartlari darajasida tayyorlash, fundamental va amaliy tadqiqotlar olib borish bilan shug'ullanadi. Davlatimiz rahbarining shu kuni e'lon qilingan muborak Ramazon oyini munosib tarzda o'tkazish to'g'risidagi qarorida 2018-yil Ramazon oyining boshlanishi 17-may kuniga to'g'ri kelishi haqidagi O'zbekiston musulmonlari idorasining axboroti ma'lumot uchun qabul qilingani holda hududlaridagi davlat va jamoat tashkilotlari zimmasiga mazkur oyni azaliy an'ana va qadriyatlarimiz ruhida har tomonlama munosib o'tkazish bilan bog'liq chora-tadbirlarni amalga oshirish yuzasidan vazifalar yuklatilgan. O'zbekiston prezidentining 11-maydagi advokatura instituti samaradorligini tubdan oshirish va advokatlarning mustaqilligini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonida advokatlar o'zlarining himoya ostidagi shaxslar bilan uchrashuvi, audio va video kuzatuv uskunalari bo'lmagan maxsus xonalarda hamda begona shaxslarning qatnashuvisiz, o'z vaqtida va hech qanday to'siqlarsiz amalga oshirilishi ta'minlanishi, malakali yuridik yordam ko'rsatish uchun davlat va boshqa organlardan hamda korxona, muassasa va tashkilotlardan ma'lumotnomalar, tavsifnomalar va boshqa hujjatlar yoki ularning larni olish uchun advokatlarning so'rovlari ko'pi bilan 15 kun muddatda bajarilishi shartligi belgilab qo'yildi. Shuningdek, mazkur haftada davlatimiz rahbarining elektron tijoratni jadal rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori e'lon qilindi. Endilikda internet do'konlariga to'lovni naqd holda qabul qilishga ruxsat etildi. Jismoniy shaxslar korporativ karta bilan to'lov tizimi orqali amalga oshirishlari, virtual terminallar amaldagilarga tenglashtirilib, onlaynda sotish paytida 15% lik oldindan to'lov bekor qilindi. Elektron tijorat ishtirokchilarining milliy reyestri tashkil etiladi. Qarorning bu va boshqa punktlarini ishlab chiqishda O'zbekiston elektron tijorat uyushmasi a'zolarining fikrlari inobatga olindi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 12-may kuni Amerika Qo'shma Shtatlari Qurolli Kuchlari Markaziy Qo'mondonligi qo'mondoni general Jozef Votlerni qabul qildi. Uchrashuvda xavfsizlik, harbiy va harbiy texnikaviy hamkorlik sohalaridagi o'zaro aloqalarga alohida e'tibor qaratildi. Mintaqada barqarorlikka tahdid solayotgan zamonaviy xavf-xatarlarga qarshi kurash, shuningdek, Afg'onistondagi vaziyatni tinch yo'l bilan hal etishning dolzarb masalalari muhokama qilindi. General Jozef Votler davlatimiz rahbariga Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trampning salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi. 9-may kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2-chi jahon urushida jon fido qilgan yurtdoshlarimiz xotirasiga hurmat bajo keltirib, motam saro ona haykali poyiga gulchambar qo'ydi. Shu kuni Toshkent shahridagi botanika bog'ida xotira va qadrlash kuni hamda 2-chi jahon urushida qozonilgan g'alabaning 73 yilligiga boshlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Tantanali marosimga Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlardan urush va mehnat faxriylari taklif etildi. Tantanali marosimda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Davlatimiz rahbari bu yerga yig'ilganlarni butun xalqimizni 9-may xotira va qadrlash kuni 2-chi jahon urushidagi g'alabaning 73 yilligi munosabati bilan tabrikladi. Qutlug' ayyom bilan sizlarni, sizlar orqali ko'p millatli butun xalqimizni chin qalbimdan muborakbod etaman. Barchangizga o'zimning chuqur hurmat, ehtiromimni va ezgu tilaklarimni bildiraman. Siz azizlarni mana shunday buyuk g'alabalaringiz, sizlarni borliklaringiz, sizlarni mana shu hozirgi jamiyatimizda tutgan o'rnilaringiz, sizlarni har bir gaplaringiz, duolaringiz bizga madad, bizga ertangi kunga katta kuch, qudrat, bizni g'ururimiz, iftixorimiz sizlar.
Сахнада ва улкан мониторда халқимизнинг уруш даврида кўрсатган матонати ва жасорати, йовқур ўғлонларнинг мислсиз қаҳрамонликлари акс этган лавҳалар намоиш қилинди. Байрам дастурида мардлик, озод ватан, тинчлик тараннум этилган қўшиқ ва мусиқаларга, айниқса атоқли шоир ва санъаткорларимизнинг шеър ва қўшиқлари, муалифларнинг ўзи ўқиган мисролар янгриганда қалблар ларзага келди. Ҳозир бўлса фашизм ер остида киришга, мана биз кўпга учдик, теппасидан киришга. Odam zot qulohimiz qoyil qolsin bu ishga dushmanni yer bilan yaktonlar chop keldi. Bu yilgi xotira va qadrlash kuni tadbirlarida 2-chi jahon urushida xalqimizning tinchligi va omonligi yo'lida o'z jonini fido qilgan bobolarimizni yod etish, bugun oramizda bo'lgan faxriylarimizning ko'nglini ko'tarish, umriga umr qo'shishdek olijanob maqsadlar ko'zlangan. Zero ularning qahramonligi qalblarimizga faxr tuyg'usini bag'ishlaydi. Bu bayram tadbirida ham yana bir karra yorqin namoyon bo'ldi. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev bog'dagi tadbirda ishtirok etgan har bir urush va mehnat faxriysi bilan birma-bir dildan suhbatlashdi. Bayram bilan ularga eng ezgu tilaklarini izhor etdi.